Tokio 2020 Olimpiya o'yinlarining 5-kunida 4 nafar hamyurtimiz ishtirokidagi bahslar guvohiga aylandik. Quyida Olimpiadaning 5-kunida ishtirok etgan sportchilarimiz bilan tanishtirib o'tsak. Gulnoza Matniyozova, dzyudo, Davlat Bobonov, dzyudo, Mirazizbek Mirzahalilov, boks, Dilshod Ro'zmetov, boks. Endi esa ular qayd etgan natijalar bilan tanishtirib o'tamiz. Dzyudo ayollar o'rtasida 70 kg vazn toifasida hamyurtimiz Gulnoza Matniyozova Ruminiyalik Demos Memnelyumni mag'lubiyatga uchratdi va keyingi bosqichga yo'l oldi. Gulnoza nimchorak finalda Niderlandiyalik Sanne van Dekega qarshi tatamiga chiqdi. Afsuski Matniyozova ippon evaziga imkoniyatni boy berdi va musobaqa bilan xayrlashdi. Erkaklar o'rtasida 90 kg vazn toifasida yurtimiz sharafini Davlat Bobonov himoya qildi. Hamyurtimiz 16-1 final bosqichida italiyalik Nicholas Mungaga qarshi bahs olib bordi va vazari hisobiga g'alaba qozondi. Davlat Bobonov nimchorak finalda ukrainalik Kejo Nabalini ippon evaziga taslim etdi. Bobonov chorak finalda gruziyalik 2 karra jahon chempioni Lasha Bekauri bilan bellashdi va yutqazib qo'ydi. Ammo hamyurtimiz bronza medali uchun o'tish bahsida ishtirok etdi. Vakilimiz ispaniyalik Nikolas Sherazashviliga qarshi kurash olib bordi. Aytish kerakki, Bobonovning bu galgi raqibi ham 2 karra jahon chempioni hisoblanardi. Hamyurtimiz Golden Score'da 6 daqiqasida g'alabaga erishdi va bu uning bronza medali uchun kurashni davom ettirishini ta'minladi. Bitta g'alaba va delegatsiyamiz hisobiga yana bir medal taqdim etilishi kerak edi. Bu yo'lda unga turkiyalik Mikhail Jank raqiblik qildi. Davlat Bobonov turkiyalik raqibini ippon bahosi bilan mag'lubiyatga uchratdi va bronza medalini qo'lga kiritdi. Boks. Erkaklar 52-57 kg vazn toifasida hamyurtimiz Mirazizbek Mirzahalilov irlandiyalik Kurt Walkerga qarshi jang qildi. Bir qarashda yaxshi raundlarni o'tkazgan hamyurtimiz hakamlar qaroriga ko'ra imkoniyatni boy berdi va olimpiadani erta tark etdi. Erkaklar o'rtasida 81 kg vazn toifasida yana bir hamyurtimiz Dilshod Ro'zmetov va ozarbayjonlik Loren Alfonso Dominguez o'rtasidagi jang bo'lib o'tdi. Afsuski ushbu vazn toifasida ringga ko'tarilgan hamyurtimiz Ro'zmetov Ozarbayjon vakiliga mag'lub bo'ldi. Shu tariqa bugungi musobaqalarda qatnashgan 4 nafar hamyurtlarimizdan faqatgina Davlat Bobonov bronza medalini qo'lga kiritdi. Qolganlar esa o'z yurishini yakunladi.